O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 4-apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 190-son 2018-yil 30-oktyabrdagi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasida investitsiyaviy loyihani amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 3989-son 2022-yil 7-iyundagi 2022-2026-yillar davomida amalga oshirilishi mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturini tasdiqlash to'g'risidagi PQ 316-son hamda 2023-yil 24-maydagi raqamli xizmatlar qamrovi va sifatni oshirish hamda soha, tarmoq va hududlarni raqamli transformatsiya qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 162-son qarorlari, shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 21-apreldagi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga xususiy sektorni jalb etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 232-son qarorida belgilab berilgan topshiriqlar ijrosini o'z vaqtida sifatli ta'minlash Hududlarda yo'l harakati xavfsizligi sohasida axborot texnologiyalarini keng joriy etish maqsadida 2024-yilning 19-dan 24-fevralgacha bo'lgan kunlarida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati binosida yo'l harakati xavfsizligi sohasida axborot texnologiyalarini keng joriy etishga mas'ul bo'lgan xodimlarning o'quv amaliy ko'nikmalarini yanada oshirish bo'yicha o'quv yig'ini tashkil etildi. Mashg'ulotlarning ilk kunidayoq tinglovchilarga joriy yilning 19-yanvarda qabul qilingan yo'l harakati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining mazmun mohiyati tushuntirildi. O'quv mashg'ulotlari davomida axborot tushunchasi, axborot texnologiyalarining maqsad va vazifalari, O'zbekistonda axborot kommunikatsiya texnologiyalarining rivojlanish istiqbollari, yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimi va uning modullari, dasturlash, dasturiy injiniering, yangi turdagi kiberjinoyatlarga qarshi kurashish faoliyatida isbotlash uchun to'plash va tahlil qilish texnologiyalari Maxsus aloqa vositalari, shuningdek body kameralardan foydalanish tartibi hamda boshqa mavzularda Ichki ishlar vazirligi, oliy ta'lim dargohlari va boshqa tegishli idoralardan mutaxassislar jalb etilgan holda darslar tashkil etildi. Mashg'ulotlardan biri Toshkent shahrida joylashgan Atlas International mas'uliyati cheklangan jamiyat binosida bo'lib o'tdi. Ushbu o'quv mashg'uloti davomida foto, video va multiradar CD Moving hamda Ekin Patrol G2 qurilmalarining texnik xususiyatlari, vazifalari va imkoniyatlari haqida tinglovchilarga ma'lumotlar yetkazildi. Ana bugün biz Atlas International kompaniyasi servis ustaxonasida bo'lib, bu yerda Ekin Patrol G2 qurilmalarini yig'ish jarayonlari bilan o'rgandik. Hamda bu G2 Patrol qurilmalaridan foydalanish bo'yicha bilim ko'nikmalarga ega bo'ldik. Bunda biz G2 qurilmalarini zaryadlashdan tortib, xizmatga chiqish, xizmat davomida qanaqa funksiyalarni bajarish Xizmat yakunlangandan keyin qaytib kelib yana zaryadga qo'yishgacha bo'lgan barcha jarayonlarni to'liq o'rgandik. Mashg'ulotlar yakunida o'tilgan mavzular hamda yetkazilgan ma'lumotlarni qay darajada o'zlashtirganliklarini tekshirish maqsadida xodimlardan sinov imtihonlari qabul qilindi. Sinov natijalariga ko'ra shuningdek o'quv dasturi bo'yicha yetarlicha bilim va ko'nikmalarga ega bo'lgan xodimlarga malaka oshirganlik haqidagi sertifikatlar topshirildi. Ushbu o'quv yig'iniga hududlardan jalb etilgan xodimlar mashg'ulotlar davomida o'zaro tajriba almashish bilan bir qatorda zarur bilim va ma'lumotlarni ham o'zlashtirdilar. Bu esa kelgusida albatta joylarda o'zining ijobiy natijasini ko'rsatishda samarali xizmat qiladi.